Yandexda bir xil kuniga 600 ming, 800 ming pul topadi. Kimdirlar esa 200 ming, 300 ming zo'rg'a qiladi. Buni sabablarini sizlar bilan hozir ko'rib chiqamiz. Birinchi qilinadigan katta xato Yandex programmasini yoqqandan keyin sразу na liniyani bosib yuborish. Bu juda katta xato. Birinchi ish boshlaganda iloji boricha mana shu fioletoviy tochkalardan boshlash kerak. Misol uchun mana shu yerda bosib tochkani bosib tursanglar, уже marshruti yoki poputi odam bilan borasanmi, o'zing boraverasanmi? O'zim boraman deysiz. 9 kilometr. Tato qaranglar, mana qaranglar. Bu yoq hozir mana Duboy atrofida почти yo'q hisobda, juda kam. Bu yerda yoqsam hozir повышение bersa bir 3-4 minglik повышение beradi. Bundan ko'ra mana bizga borib, bamayli xotir. Endi bu ham riskli ekan. Bu yoqqa borgandan keyin narxlar tushib ketish ehtimoli ham bor. 2% ehtimoli bo'lsa ham, o'sha ehtimolni qilib ko'rish kerak. Xullas, mana keldim o'sha belgilangan joyga. Endi motosha qilamiz. Motosha qilganimizda mana eng cho'qqisida nariyoq tomondan oqarib ketdi har doimgidek. Bismillahirrohmanirrohim. Mana mana 31.500 so'm. Xo'p, mana kartadan ekan. Sevimli Ma'mur Temur 53 Mirabatskiy rayon. Xudo xohlasa o'sha qarab ketamiz. Mijozimizni olib keldik. Sevimli kanaliga olib keldik. Xullas 59 minglik nima bo'ldi? Zakaz bo'ldi. Ishni qanaqa boshlash ham juda muhim. Bu keyingi haligi sizlarga nimalarga ta'sir qiladi albatta. Mana keyingi zakazga ketdik bo'lmasa xudo xolasa. Va ikkinchi klientimizni ham olib kelib qo'ydik adreslarga. Ikkinchi klientimiz birinchisi 59.500 so'm bo'lgan bo'lsa, bunisi 22 ming bo'ldi. Mayli emas, lekin muammo bor. Bizda gaz tugayapti. Shu joyiga plus 22 ming so'm bo'lgandi. Mana bizda gaz tugayapti. Keyin global muammo ham bor. Bu muammoni keyin borgandan keyin ko'rsataman nima muammoligini. Ko'pchilik tushunadigan muammo lekin. Ayniqsa sovuq kunlarda. Bilasiz. Gaz tugayapti. Biz aeroport tomonga yurganimizda yaxshi hozir Oqtepadami. Hozir Yandexda ko'rsatsam qo'limda aynat. Aeroportdagi zapravka deyishlar mumkin, chunki aeroportdagi zapravkaning yonida повышение bor ekan. Massiv 5-6 lar tomonida повышение bo'ladi. Paytdan qo'ygan sentrlar bo'lsa ham o'shaning uchun massiv 5 mi yoki aeroportdan zapravka qilib o'shani klient olganimiz ma'qul. Qani ketdik bo'lmasa. Muammolarni hal qilib oldik. Xudo xolasa yorug' yuz bilan hal qildik muammolarni. Gazni qo'yib olamiz endi xudo xolasa. Boya aeroport massiv 5 tomonga bormoqchi edim.
lekin qarasam 14 kilometr chiqdi. Men bunaqa muammolar bilan 14 kilometr yura olmasam kerak deb qarasam Nazarbekda agrozapravka ancha yaqinroq ekan. Bu yil xudo xolasa gaz yaxshi bo'lsa kerak degan umiddaman. Hozircha mana dekabrda уже boshlab qo'ydik. Dekabr oyi kirib kelgan bo'lsa ham zapravkada nima sharoitda yaxshi, yomon emas. Nazarbekda soat 11:13. Yaxshi lekin yomon emas. Повышение bor. Lekin muammo bor menda yana har doimgidek muammoli odamman o'zi. Xullas, xotin bola chaqa больницада edi, endi olib chiqish kerak. O'shaning uchun срочно soat 12 ga nimaga borishim kerak? Kalshoga. Kapuch больницasiga borishim kerak. Bunasi menimcha 54 shunda borsam. Shunda borsam ham kech qolarkan. Voy. Nasol bo'ldi. Biz kecha borgan qancha janjal bo'ldi. Bugun nima bo'lar ekan? Kuzatishda davom etinglar. Mana больницаga. Sizlar nima deysizlar bunaqa vaziyatda? Soat 12 ga keling dedi больницаdan olib chiqib ketishga. Lekin Nazarbekdami? Sizlar nima fikrdasizlar? Meni o'rnimda bo'lganda nima qilardinglar? Kommentariyada izohlarda o'z fikringizni qoldiringlar. Boya ko'rsatganimda mana 54 minut 21 kilometr. Endi to'g'ri borganimda. Nima qilay? Padilamni yoqaymi yo'qmi? Allohga tavakkal. Поехали. Nima bosib oldim. Padilamni. Ozgina kech qolsam hech narsa emas. Birinchi marta emas bu. Video gap ko'chaga to'g'ri keladi. Bag'i ham bor ekan. Tag'in yana 52 minut ko'rsatyapti. Nimalarga kech qolmayman deb so'z bergandim. Afsus. Ularga harakat qilamiz. Qo'limda emas, hamma narsa. Lekin boya o'zi aeroportga yursam bo'lar ekan. Aeroportga yurganda ancha Kalshoga ancha yaqinroqda aeroport. Nazarbekga yuribman deb o'ylab qoldim. Mayli nima bo'lsa ham yaxshilikka ko'ngilni tushirmaymiz. Ko'tarinki kayfiyatda ishlashda davom etamiz. Bo'lmasa burchakda ustuni tabrich o'tiramiz-da. Nima qilardi bo'lish. Voy, ekran ham dahshat qimirlayapti. Ham tegi narsa qo'yishim kerak. Mana o'rtoqlar. Yandex zakaz berdi. Necha? 1 kilometr 100 metrni shunaqadan berdi. Plus 11 mingga. 600 metrdan berdi, men chiqib berdi muhimi. Zakaz yaratib ketyapman. Tochkasi unaqacha emas, uzoq emas. Xullas, bugungi kunimiz juda mazza bo'lyapti. Bilmagan mazzalarga boy bo'lyapti. Mana xullas 28-ga olib keldim. Boya Samarqand Darvozida edim, endi bo'lsa boya Nazarbekda edim, endi Samarqand Darvoziga olib keldim. Va endi hamma deyapti. Fanta kontrol o'tinglar deyapti. Shularga yetib ketdi. Fanta kontrolda ham. Xullas. Bir mazza, kamga telefon ham yaxshi ishlamayapti. Ko'ramiz 12 gacha точно ulgurmayman. 8 minut qoldi. O'zim Samarqand Darvozida. Lekin Kalshoga borishim kerak. Hamda yarim soatlik yo'l bor. Mana qadrdonlar. Men yetib keldim. Mana, xudo xolasa.
Hozir endi bismillah deb yana bir marta. Sekin telefon qilib ko'ramiz. Tayyor bo'lsa ichkariga kiraman masalan. Bo'lmasam chetda poylab turaman. Alo, onasi, yaxshimisan? Tuzalmisan, charchamayapsan? Nima bo'ldi? Tayyormisizlar? Vipiskani tayyorlab berdimi o'zi? Yo'q, hali. Kelib olib ketasiz, kechqurun kelayotganingizda. Ha, bo'ldi. Narsalaring tayyor bo'lsa ichkariga kirmoqchi edim. Narsalaring tayyor bo'lsa ichkariga kirmoqchi edim. Ha, ichkariga kiravering, xo'p. Bo'pti, xo'p. Yo'q. Mana, narsalar tayyor ekan. Endi ichkariga kiraveramiz. Bismillah deb. Ichkariga kirdim. Xohlasa. Odamga Unaqa vaqtli odam ko'p narsa ekan. Yo'qotdim-ku.